ta'sir qildi. Marg'ilonda tug'ilib, Marg'ilonda katta bo'lib, Farg'onada uy joy qilib, uylanib, bola chaqa bilan o'sha yerda qolib ketgan. Shu bola 16 yil onasi bilan birga nonishta qildi-da, Farg'onadan Marg'ilonga tushib. Oson emas. Gapirish oson xolos. O'rganib qopman dedi. Kunda ertalab bomdodda o'qiyman-u. Bitta no'xat olaman, bitta yaxshi ko'radigan bo'lichkalar bor, bo'lichkani olaman. Smetana yoki qaymoq olib kelaman. Billa mazza qilib nonishta qilamiz dedi. Ortiqcha narsa emas dedi. Onam ham dedi, bitta narsanim deb yeb ko'rsalar, tishlagicha olib qo'yinglar o'g'lim. Shu narsa shirin ekan, sizga ham olib qo'ydim dedilar. Nevaralar, bolalar, farzandlar bor. Yo'q, ularga bas, menga. Har safar eshikdan kirib kelsam, ro'parada sochlariga oq tushgan, derazani qirg'og'idan qarab turgan bir chehrani ko'rar edim. Eshikni ochib kirishimga yaq, havo sovuq bo'lsin, issiq bo'lsin, derazani ochib, "Ha o'g'lim, keldingizmi?" dirdilar. Kunda va telefon olib bergan edim. Kunda telefon qilaman. Onamni odatlari 2 gudoyda olarlar, 3 gudoyda ham olmaydilar. Chunki onajon, men ilha bo'laman. Qo'lingizda tursin deb qo'llarini metiga kashalik qildirib bergandim, shetlarda turadi. Kunda peshinda o'qib telefon qilaman. Birinchi gapirgan gaplari, "Ha o'g'lim," dedilar. Shu gapni eshitishim bilan ichim yorishib ketadi. Mazza qilaman dedi. Nonishta ertalab abetta telefon qilaman, ko'nglim xotirjam bo'ladi. 16 yil onam o'tishlardan oldin bemor bo'lib qoldilar dedi. Qilmagan dori, obormagan doktor, kelmagan doktor ham qolmadi. Oxirgi holatga yaqinlashtilarda, de professorni olib kelsam, g'animat bo'lib qoptilar. Hech qanaqa narsaning keragi yo'q. Oxirat kasali bu. Qarab ziyorat qilib to'yib oling, topalmas xidi tugul izini ham mana men yo'qotib qo'yganman. Kechqurun eshikni yopiyatib yuragim bir jizzatadi ki onam yo otam kelib qoladi degan. Xuddi qabrga olib borib qo'yib kelasiz, ularni safarga jo'natib yuborganda qa sizga tuyular ekan. Kelib qoladi degan xavf bor dedi. Eshikda dedi, "Shunaqa bir nima bilan o'ylar ekansiz?" deb professor aytib, "Oldilarda turing, kelgan armon bo'lib qoladi." Alloh taolo onamga shunaqa bir holatni berdiki, o'lgunlariga cho'r gapirishlikni berdi-da dedi. O'lgunlari cho'r. Oyoq qo'lda nima ketib qoldi-yu, shu til gapiryapti. Opam, singlim, ukam hamma gapga solyapti, gapiryaptilar. Tinniq gapiradilar. Gap ham tugab qolar ekan o'rtoq dedi. Gap ham tugab qolar ekan. Bir vaqtga kelganda men, "Aya, ha o'g'lim,"